Toshkentdagi zararli havoning yechimini topish va yaxshilash maqsadida kechiktirib bo'lmas yig'ilish o'tkazilmoqda. Majlisda Prezident administratsiyasi rahbari Saida Mirziyoyeva ekologiya vaziri va shu ishga aloqador vakillarni qarshisiga o'tkazgan yoki turg'izgan holatda suhbatlashayotganini ko'rishimiz mumkin. Unda odamlar salomatligi haqida gap ketganda murosaga o'rin yo'qligi va bu tamoyil davlat uchun ham, biznes vakillari uchun ham birdek amal qilishi kerakligi qayd etilgan. Va administratsiya rahbari Saida Mirziyoyeva zudlik bilan ekologik nazoratni kuchaytirish, ifloslantiruvchi obyektlar faoliyatini cheklash, qurilishga qo'yiladigan talablarni qat'iylashtirish, shaharni keng ko'lamda ko'kalamzorlashtirish, havoni sifatini nazorat qilishning zamonaviy tizimini yaratish bo'yicha topshiriqlar berdi. Yakunda esa topshiriqlarni tez orada prezidentning o'zi ko'rib chiqishini ma'lum qildi.